Бош прокуратура академиясы шабуысы билан катар ташкилотлар хамкорлигида COVID-19 пандемиясы шароитида адам савдосига каршы курашиш мавзуида онлайн халкаро давра сухбати ўтказилди. Tadbirda davlat idoralari, nodavlat notijorat, xalqaro hamda xorijiy tashkilotlarning odam savdosi va majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha soha mutaxassislari, ekspertlar ishtirok etdi. Ta'kidlanishicha, odam savdosiga qarshi kurashish masalasi O'zbekistonda davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Onlayn anjumanda O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish organlari va boshqa tegishli muassasa xodimlari uchun mo'ljallangan odam savdosiga qarshi kurashish sohasidagi o'quv dasturlarini yanada takomillashtirish masalalari keng muhokama qilindi. Bu boradagi tadqiqotlar natijalari hamda tavsiyalari bola savdosiga qarshi kurashish, odam savdosidan jabr ko'rganlarga milliy darajada reabilitatsiya xizmatlarini ko'rsatishni tashkil etish kun tartibidagi dolzarb masala bo'ldi. Mamlakatimizning diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari tomonidan odam savdosidan jabrlanganlarga amaliy yordam ko'rsatish mavzulari mazkur jinoyatning oldini olish, unga qarshi kurash bo'yicha milliy sa'y-harakat, ayni yo'nalishda o'zaro hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari qizg'in tahlillarga sabab bo'ldi. Muloqotlar natijasiga ko'ra, odam savdosiga qarshi kurashish sohasida erishilayotgan yutuqlar, mavjud muammolar, bu yo'nalishda davlat organlari va fuqarolik jamiyati institutlari o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish masalalari belgilab olindi.